kechasi, visol kechasi, ko'ngillar uchrashgan dido kechasi. Bugun baxt kechasi, visol kechasi, ko'ngillar uchrashgan dido kechasi. Sevishgan qalblarning xumor kechasi. Bugun baxt kechasi, visol kechasi. Omadli bo'lsin, davlat uchun farzand bo'lsin. Umr bo'yi baxtli omadli o'tishni beradigan, qayni-qaynilarning xizmatini qiladigan kelin bo'lsin, iloyim. Sog' salomatlarga borib kelinlarni olib berishni. Allah'ım, goya şu balamızı baxtını vergin. Serdavlat, serfarzand qilgin. Yomanni qahrida, ilonni zahrida hamisha seni saqlasin. Parvardigorim yurgan yo'ling ochiq bo'lsin. Yigitlarimizga baxt bersin, qizlarimizga Xudoya, yigitlarimizga omad, qizlarimizga baxt bersin. Oğlan oldurmağın, hayatta qoqinmağın, bor nima niyat qilgan bo'lsang, Allohim dünyadagi poklik, oqlik, qorday oppoq niyating amalga oshsin bola. Birdan shu vaqtlarda aqiqalar qilaylik, qo'shaloq qilaylik. Azizbekka, senga, Avazbekka. Hamma yigitlarlarga baxtlaringni, omadlaringni bersin. Serdavlat, serfarzand bo'lar bolajonim. Bugün bilen dedemde ruhları hamisha shod kep, shod kep. Shularni qanday yaxshi ko'radi, arvalar hamisha qo'llab qo'yadi. Nima bo'lsin? Qoyalarning toshlariga qadam bossam izim qoligay. Nara tortsa hayqirsam samalarda so'zim qoligay. Gar tikilsam quyoshga tig'day botib ko'zim qoligay. Chunki otam tog'im bor, onam duo bağım bor. Quloch otib falakka burgut kabi uchgayman. Kezib yetdi olamni shamol bo'lib ko'chgayman. Gar istasam erkalanib oymamoni quchgayman. Chunki otam tog'im bor, onam duo bog'im bor. I'm overdue, feeling the first kiss, taste of the first bliss. It's always new, always just a fling, never the real thing. Maybe it's true, maybe it's nothing, maybe it's something. What I'm going through, who's gonna love me right? Who's gonna save me tonight, night, night? Who's gonna save me tonight?
azizlik oshxonamizga kuyovlarimiz, qadrdon do'stlar, mehmonlarimiz tashrif buyurishlar. Yoshlarimiz baxtli, saodatli bo'lsinlar. Allohga mehribon, milliy farxiyonda to'ylar tanlagan davolimiz. Kechamiz shohona egalari kuyovlarimiz, azizlik boshimiz Nozimaxonga binosib emas, saodatlimiz. Mehmonlarimiz uzoq kutilmagan holda davramiz markaziga duogo'ylarimiz, hurmatli onajonlarimizni taklif etsak, chiroyli tilaklar ila kuyovlarimizni, mehmonlarimizni o'tirishlariga ruxsat berib qo'yishlari hurmat va ehtirom ila onajonlarimiz nomida Tursunoyxon onamni, Yusinoyxon onamni davramizga birgalikda duogo'ylarimizni taklif etamiz. Keling. Assalomu alaykum bojona. Bezovta qilganim uchun ming bor uzr so'rayman. Tabriklab qo'yamiz. Assalomu alaykum hurmatli mehmonjonlar, qarindoshlar, mahalla-ko'y yor-birodarlar, hammalaring xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Kuyojonim, qizimjonlarim. Bugun sizlarga baxtli to'ylaring kuni ekan. Xush kelibsizlar. Tanjonlaring sog' bo'lsin, umr rizqlaring ziyoda bo'lsin, o'zlaringning ko'payinglar. Allohim sizlarga sog'lom farzandlarni bersin. Nozimaxonam iloyim ergayibga namunali kelinlardan bo'lsin. Xizmatlaringni qilib qarindoshlik mahalla-ko'y qaynoqalarni hammalarini hurmat qiladigan, o'zi ham hurmatga ega bo'ladigan kelin bo'lsin. Xush kelibsizlar, xushvaqt bo'linglar, o'tirishlaring mumkin. Bugungi to'ylaring muborak bo'lsin, umrlaring boqiy bo'lsin, bir-birlaringga qo'ygan mehr-muhabbatlaring ham boqiy bo'lsin. Ilohim hayotlaring hamisha shirindan shakar, baxtli, saodatli hayot kechirishda Alloh nasib eylesin. Ilohim mana shu to'yxonada, murodxonada yaxshi niyatlar bilan mana shu endigi navbat Sarvarbekka, Javohirbekka, O'tkirbekka, Azamjon, Jasurbek, Tohirchalarga navbat. Hammalaring mana shu kelgan mehmonjonlar bular to'ylarida ham mana shu yerga kelib qatnashib o'tirishlikda, mehmon bo'lishlikda hammalarimizga Alloh nasib eylesin. To'y ustiga to'ylar, yaxshilik kunlar bo'lsin, elimiz yurtimiz tinch bo'lsin. Iloyim bularga to'y qilib bergan qudalarimizdan tanjonlari sog' bo'lsin. Mana shu Faridaxon, Jahongir, Javohirlarim degan tanjonlari sog' bo'lsin. Singillarni mana chiroyli qilib uzatishyapti. Faridaxonda qolgan qaynona, Faridaxonda qolgan ayol dunyoga kamdan kam keladi. Mana qizini uzatyapti, mana keyin kelinlarda ham bo'ladi. Kelinini mana katta kelinni o'qityapti, bolalariga qarayapti. Iloyim tanjoni sog' bo'lsin. Bundan keyin yana qo'sha nevaralarni ko'rsin. Mana shu tarbiya qilayotgan nevaralarni ham katta to'ylarni ko'rib, kamolini ko'rib, to'y boshi bo'lib, duoga bo'lib yurishlikda Faridaxonga ham Alloh nasib eylesin. Xudoyandalar bir-birlari bilan ahil bo'lsin, mehr-muhabbatli opa-uka, aka-singilday bo'lib chiroyli hayot kechirishda Alloh nasib eylesin. O'tirishlaring mumkin, chicha gapirdim, uzr. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Yigitlar, xush kelibsizlar. Tanjonlaring sog' bo'lsin, umrlaring uzoq bo'lsin. Azizbek bilan Nozimaxonlar baxtli bo'lsin. Hamisha o'tgan kunlar mana shunday bo'lishiga hammamiz tilakdoshmiz. Doimo baxtli bo'linglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qani onajonlarimni, duogo'ylarimni chiroyli qo'shiqlarga taklif etamiz. Nabira to'ylardan esdalik. Davom etamiz marhamat.
Salomat bo'linglar. Onajonlarimizni, duogo'ylarimizni bilan uzoqmizni, chiroyli tilaklarni, mehmonlarimizni xush ko'rib oldik. Barchaga yaxshi kayfiyat, yoqimli ishtahalar tilaymiz kelgukilarimizga, baxt saodat tilab, davramizni tabriklar bilan birgalikda davom ettirishadi. Kelin-boshimizni hurmatli amakijonlari Dilmurodjon akamni, Hafizoxon apamni davramizga birgalikda taklif etamiz. Chiroyli qilib tabriklarni o'ziga tomon yetkazib qo'yishadi. Aziz mehmonlarimiz, noz-ne'matlarimizni tanovul qilgunga qadar xonadon ahli mezbonlar bilan tabriklarni davom ettiramiz. Undan keyin yurtimizni do'stlari, kelin-boshimizni, bugun-onajonlari birgalikda tabriklarni davom ettirishadi. Assalomu alaykum. Fayzli oshxonaga xush kelibsizlar. Akam bilan singlimga baxt tilayman. Hamisha baxtli bo'linglar. Umrlar uzoq bo'lsin. Xush kelibsizlar deb qolamiz. Assalomu alaykum. Mashxonadonimizga qilgan aziz mehmonlar, mezbonlar. Shu qashonamizga kelgan mehmonlar, o'g'limni o'rtoqlari, mehmonlari, hammalaringa xush kelibsizlar. Bugundan iborat xonadonimiz a'zosi bo'ldingiz Azizbek. Farzandimni chiroyli oy ko'rishingizni iltimos qilaman. Allohdan so'rayman. Sizlarni yaxshi yashab ketishlaringga men ham tilakdoshiman. Allohdan so'rayman baxtlaringni. Allohdan so'rayman baxtlaringni. Allohdan so'rayman farzandlaringni. Allohdan so'rayman omadlaringni. Doim baxtli bo'linglar. Xush kelibsizlar. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Davramizga taklif etamiz. To'y boshilar davramizda. Davom etamiz marhamat. Something
to'ylar muborak bo'lsin. Dilmurodjon aka, qani siz? Hafizaxon opa, kelinglar. Dilmurod aka, to'ylar qutlug' bo'lsin. Assalomu alaykum. Yaqinlarimiz, kuyovlar, kuyovjo'ralar, qarindosh mahalladagi hammalari, xush kelibsizlar, qadrdonlarimiz. Kuyovlar, moray bo'lsin. Baxtli, saodatli bo'linglar. Iloyim keyingi yillarga bekish to'ylari Alloh nasib etsin. Sizlarga islomiy farzandlardan qizmi o'g'ilmi farzand berish Alloh o'zi nasib aylasin. Xudoya baxtli saodatli bo'linglar. Assalomu alaykum aziz yigitlar. O'g'limiz bilan qizimiz ilohim baxtli bo'lsin, xushta qarsin. Shirindan shakar farzandlarda ota onasi bo'lsin ilohim. Baxtli bo'lsin. Baxtli bo'ling. Salomat bo'linglar, to'y boshlarimiz omon bo'linglar. Davraga taklif etamiz. To'y boshilar davramizda davom etamiz har vaqt.
oshamizni yaqin do'stlari, kelib boshamizni begona joylardan tabriklarni birgalikda davramizda davom ettirib qo'yamiz. Ko'ramiz yaqin do'stlar nomlaridan Valijon, Doniyorjon birgalikda. Kelib boshamizni begona joylari Guldonaxon birgalikda tabriklarimizni davramizda davom ettirib qo'yishadilar. Qani keling, marhamat. Bizni tabriklar bilan davom ettirib qo'yishadi. Yo'limizni qadrdon do'stlari, kelib boshamizni begona joylarda tabriklar davramizda. Dugonamizga baxt tilayman, doimo baxtli bo'lsin. 2 yoshga baxt tilayman, doimo baxtli bo'lsin. Azxon, baxt tilaymiz o'rtoq. Eng yomon kuni shunaqa bo'lsin. Baxtli insonlar ham baxtliga havas qilishasin o'rtoq. Salomat bo'linglar. Doniyordan ham qo'shilar ekan-da. Birlamiz, duolarimiz. Dilishqonlarda birgalikda davramizda davom ettirib qo'yishadilar. Qani keling, marhamat. Kelib boshimizni hurmatli akajonlari, kerakjonlari. Yoshga baxt tilaymiz, doim baxtli bo'linglar. Singlizdan borgan yerda toshdek qotib, o'sha yerda umuman uyini ham qo'ymay qo'yarsan, yemək ham qo'yarsan, uzoqqa boradi. Shu uydan chiqmasa ham mayli, biz rozimiz. O'zlarini ko'playish olish yo'li bo'lib, ba'zi hayotgacha yurishni istab qolamiz. Azizlar, omadingiz kelsin sizlar. Assalomu alaykum. Mana shu fayzli ko'rishlarga kelgan azizlar, menga bergan ushbu fursatdan foydalanib, Nozimaxon va Azizbeklarga baxt tilaymiz.
Samimiy tilaklar uchun minnatdorchilik bildiramiz xonadon farzandlariga. To'ylar muborak bo'lsin. Davom etamiz marhamat qo'shiqlar bilan. Sonishona davramizga Bahodirjon birgalikda hamroh bo'lishlardan yo'limizni qabrdon bo'lishlardan chiroyli davramizda birgalikda davom etadi. Qani keling. Do'stlar, to'ylar xunuk bo'lsin. Azizbek do'stim, iloyim umring uzoq bo'lsin, ahli oilang tinch bo'lsin, ota-onang umri uzoq bo'lsin. Do'stim, haqiqiy erkak kishi shunaqa bo'ladiki, unutmang, mana bu syomka ketyapti, xudo xolasa muhrlanyapti bu. Uyingga borib bemalol ko'rasan. Haqiqiy erkak kishi ota-onasiga, keyin ahli ayoliga chiroyli muomala qilgan erkak kishi bo'ladi. Ko'chada u to'polonlarda aralashib yurgan emas. Uyda ahli oilasiga, ota-onasiga chiroyli muomala qilgan haqiqiy erkak kishi bo'ladi. Iloyim baxtli bo'lgin do'stim. Saodatli bo'lgin. Sağ olun. Hammaga assalomu alaykum. Azizbek baxtli bo'lgin. Solih farzand bersin. Baxtli bo'ling.
yoshlarni mehr oqibatiga hech qachon ko'z tegmasin. Mana shunda kelib boshamizni akajonlari bor. Bismillahirrahmanirrahim. Kele başlar baxtli, sağlıklı bo'lsin. O'zlaridan ko'paysin. Umrlarini uzoq, rizqlarini ulug' qilsin. Parvardigoro, muslima farzandlar berish Alloh o'zi nasib eylagin. Ilohim, o'g'limizni ham, qizimizni ham umrlarini uzoq, rizqlarini ulug' qilsin. Parvardigoro, dushmanlarga sharmanlarga qilmagin. Allohim nimaiki orzularida bo'lsa, niyatlariga yetsin. Keyingi yillarga 5 to'ylarda qilish Alloh o'zi nasib etadi. Parvardigoro, kelganlaringga rahmat. Bilib bilmay qilgan xatoliklarimiz bo'lsa, hammalaringizdan uzr so'raymiz. Robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azabannar.